Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, qadrli obunachilar, qalaysizlar, tuzumsizlar, charchamayapsizlarmi? 2025-yil Bibak kompaniyasi Vodiy Moto kanali noyabr oyi holatiga yuk tashuvchi mototsikl narxlari bilan tanishtirib o'taman. Aynan so'rov ko'p bo'lgan savollar bor. Bu savollarni ham birgalikda sizlar bilan, kuzatuvchilar bilan birgalikda muhokama qilamiz. Eng top tovarlar, aholi talabi juda yuqori bo'lgan tovarlarni qisqacha ko'rsatib o'taman. Birinchi o'rinda turadigan top mahsulotlarimizdan biri Alp kompaniyasida ishlab chiqarilgan Camel modeli bo'ladi. Bu modelimiz 2 tonna yuk ko'tarish xususiyatiga ega. Bu modelimiz aynan chorra bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarimiz uchun ixtisoslashgan. 200 kub объем dvigatel, haqiqiy Zhongsheng, original Zhongsheng dvigatelda bo'ladi. Bu mototsiklimiz sovutish sistemasi antifrizlik, ya'ni antifriz bilan vodivnoy hisoblanadi va qo'shirama. Orqasi yakka balon bo'ladi. Bortini razmeriga keladigan bo'lsak 220 ga 130 bo'ladi. 64 lik vilkalarda eng asosiysi narxi, qisqacha qilib narxini aytib ketaman. $2380 sotilgan. Hozir kuz mavsumi, ya'ni qish mavsumi yaqinlashayotgani uchun bu modelimiz aksiyada $2200 dan. Va ikkinchi top modellarimizdan Kasatka modelimiz, bu xalq tilida mashina motor deyilgan. Bu mashina motorda korobka alohida bo'ladi, tushunishinglar uchun aytaman. Bu Kasatka modelimiz juda ham ko'plab videolarini ko'rgansizlar. 4 tonna yuk ko'tarish xususiyatiga ega va qo'sh balon hisoblanadi. Bort razmeri 220 ga 140 bo'ladi. Orqasida zildi zatniy mosti joylashgan deb ko'pchilik xalqda hazil qilishadi. Ya'ni zildi zatniy mostiga o'xshaydi. To'rtburchak zatniy most bo'ladi. Orqasi qo'sh balon. Hozir men sizlarga Alp kompaniyasida ishlab chiqarilgan mototsikillarning taqdimotini va narxlarini gapirib o'tyapman. Yana bir bor eslatib o'taman. Narxi $2750 sotilgan. Hozirgi kuzgi, qishki mavsumda bu Kasatka modelimizning narxi $2600 dan. Va kommentariyaga yozib o'tib ketinglar, O'zbekistonda qancha odam yuk tashuvchi mototsikillardan foydalanadi? Albatta kommentariyaga yozib ketinglar. Keyingi top o'rnimizda kvadratsikl. Bu kvadratsiklimiz juda mashhur bo'lib ketdi. Orqasi tortadi. Ko'pchilik oldi ham tortadimi deb savol beradi. Bu kvadratsiklimizda faqat orqasi tortadi. Bu kvadratsiklimizning faqat orqasi tortishiga qaramasdan motor quvvati bemalol sizlarga 2 tonna yukni A tochkadan B tochkaga bemalol olib bora oladi. Oldini o'zi 160 kilo yuk ko'taradi. Orqa borti bo'ladigan bo'lsa 2 tonna yuk ko'taradi. Vodivnoy axlajdeniyada soviydi. Bortini razmeriga keladigan bo'lsa, hurmatli kuzatuvchilar, 2 ga 135 bo'ladi. Juda ham baquvvat narsa. Kengina kabinasini ichi ham juda ham keng. Qoraga qizil kombinatsiya qilingan zamonaviy tablolarda bemalol yukingizni tog'li, toshli zonalarda olib yurish xususiyatiga ega. Va shu o'rinda bizni bitta savol qiziqtiradi. Kommentariyada juda ham bizni kuzatuvchilar aktiv savollar berishadi. Ya'ni bu savollardan biri: Sarvar aka, eng zo'r mototsikl, 3 g'ildirali mototsikl brendini ayting deyshadi. Keling, yaxshisi, eng zo'r 3 g'ildirali mototsikl brendlarini men aytmaydi. Mana shu videoni kommentariyasiga kiramiz. Xalqimizni, kuzatuvchilarimizni o'zi yozib qoldirishsin. Menimcha eng zo'r yechim bo'ladi. Aytgancha, kvadratsikl narxi $3200 sotilgan va hozirda ham narxi $3200. Bizda respublika bo'ylab Bibak kompaniyasi Vodiy Moto kanalida dastavkamiz bor. Bemalol foydalansangiz bo'laveradi. Dastavkamiz, ya'ni vodiy ichi bepul, voha tomonga bo'ladigan bo'lsa 50 ga 50. Aytaylik, mana shu kvadratsikl Samarqand, Surxondaryo, Buxoro, Navoiyga boradigan bo'lsa, aytaylik 2 million bilan boradigan bo'lsa, 1 millionini bizning kompaniyamiz to'lab beradi. Ya'ni 50 ga 50 dastavka qilinadi. Keyingi o'rinlarda Jaguar modeli. Bizning hisobotlarimizga qaraganda, hurmatli kuzatuvchilar, eng ko'p aholini ichida so'ralgan, narxi aktual bo'lgan model. Ya'ni bu hozir tushuntirib beraman, nima sababdan. Borti 220 ga 135, 200 kublik объем dvigatelda 2 tonnalik mototsikl. Va eng qizig'i, buni sezon paytida ham, ya'ni yozgi, bahorgi, kuzgi mavsumda ham narxi $2100 bo'lgan. Hozirda narxi kuzgi, qishki sezonda $2050 ga tushirib qo'yilgan.
64 lik vilkalarda bemalol telefon qilib buyurtma bersalaring, mahsulot yo'lga chiqib ketib, sizlarni qo'llaringga yetib borgandan keyin ko'rib, tekshirib, pulini sanab beraverasizlar. Aytgancha, bog'lanish uchun ekran ostida nomerlarni qoldiramiz. Sotuv bo'limimiz faqatgina sizlar mijozlar uchun xizmat qiladi. Bortiga keladigan bo'lsak, 220 ga 135 2 tonna yuk ko'taradi. Tirikchilik qilish uchun va o'zini ehtiyojiga olaman degan mijozlar uchun juda ham aktual variant. Va o'sha kuzgi sezon boshlanyapti. Eng hadavoy mototsikllar o'z-o'zidan kabinkali mototsikllar bo'lib qoladi. Bu kabinamiz, e'tibor berayotgan bo'lsalaring, oldida ikkita farasi bor. Faralari linzovanniy 64 lik vilkalarda va torpeda ichkarisi arzon plastik ishlatilmagan, juda ham sifati yuqori. Tablosi Gentrani tablosiga o'xshaydi. 200 kub объем dvigatelda водивной пониженный повышенный передачasi bor. Bortini razmeriga keladigan bo'lsak, 2 ga 135, maksimal tezligi bu mototsikllarda 80 dan 120 gacha. Narxiga keladigan bo'lsak, bu mototsiklimiz ham aksiyaga tushgan, $2450 oldin sotilgan edi. Hozirda narxi $2400 va yana shu o'rinda bitta narsani aytaman. Leon modeli 2025-yilda ham zavodda, ham savdo filiallarida eng ko'p sotilgan model hisoblanadi. 2 tonnalik borti 2 ga 135 200 kublik объем dvigatelda va sizlar ko'rib turgan barcha yuk tashuvchi mototsikllar 4 xil rangda bo'ladi, ya'ni ranglarini ham tanlab olsalaring bo'laveradi. Военный svet xohlovchilar uchun военный svet, ko'k, qizil, yana serebrisli svetlarda mototsikillarimiz bor. Mototsikllar samasvalliga qarab turib, hozir ko'rgan mototsiklimizni samasval variantini so'rovchilar uchun bor yo'g'i $400, $350 da atrofida narxiga qo'shilib qoladi. Istagan turdagi mototsikllarda samasvali kerak bo'ladigan bo'lsa, sotuv bo'limimizga aloqaga chiqinglar. Samasval sistemali mototsiklarimizning narxini alohida video obzor bilan tushuntirib berishadi. Va shu o'rinda kommentariyaga yozib ketinglar. O'zbekistonda juda ham uch-g'ildiraylik mototsikllar trendga chiqib ketgan, chunki oilaga, ro'zg'orga ham ishlab pul topish uchun juda aktual variant erkaklarimizga. Shuning uchun kommentariyada yozib qoldiringlar, hurmatli kuzatuvchilar, necha xil mototsikl brendlarini bilasizlar. Albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar va sizlar o'ylashlaringcha, atrofni kuzatgansizlar, mana bilasizlar, tanishlaring bor. Qaysi mototsikl brendi kuchliroq va sifatliroq? Albatta yozib qo'ysalaring, biz aholi talabini o'rganishimizga juda ham oson bo'ladi. Call centerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Bizning kanalimizda xudo xolasa ertadan boshlab har bir modelni alohida obzorlari qo'yilib boriladi. Albatta bemalol telefon qilib, bog'lanib, alohida obzorini so'rasalaring, tashlab ham beraveramiz. Bizda kompaniya mototsikillarimiz kilometrga nisbatan 4000 kilometrga, oyga nisbatan 3 oyga kafolat beriladi va 8 xil komplektatsiyada qishki mavsumiy kiyimlari ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Video qiziqarli bo'lgan bo'lsa, klass tugmasini bosib, mototsikl oqtarib yurgan tanishlarimizga bu videoni jo'natib qo'yamiz va har doim qo'llab-quvvatlashdan charchamaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.